yo'lkasida buyuk saltanat qurgan, kuch adolatdadir g'oyasini yoygan, davrining eng kuchli olimlariga muassis bo'lgan, xalqlarga tinchlik va rahmat olib kelgan buyuk sohibqiron Amir Temur Zaminov. Yoxud Temur merosini saqlamoq istagida ilmu yurtni o'ldirib, ilmu ma'rifatni uyg'otgan Shohrux Mirzoga vatandir bu. 40 yil Samarqand taxtida shoh va olim rutbasida koinot yulduzlariga tartib bergan buyuk olimlarning Muhammad Qarag'ay Mirzo Ulug'bek zahmatlariga tilsiz guvoh diyordir u. Alisher Navoiy gap navo qilsa, ulus holim bayon qilsa, turkiy so'zni yuksak qilib, millatni bardavom qilsa, 500 yilki faxr ila tildan qo'ymas maqomdir bu. Hind diyorin bag'rida yurt tarixin haq so'zda bitib qoldirgan buyuk Zahiriddin Muhammad Bobur yetisholmagan